Assalomu alaykum akalar. Xudo xohlasa, andijonlik qorasuvlik akalarimizga yana universal qilib 70lik опалубка qilib berdik. Ana shunday qilib turib skopliga tayyorlab berdik. 12lik purt qo'yib berdik. Kimga shunaqangi xizmatlarimiz kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, nalichida ham bor qilib qo'yamiz buni ham, xudo xohlasa. Bu yoqda 80 talik опалубка larimiz ham chiqqan, ikkita komplekt. Bu yoqda yana ikkita 80imiz ham bor. Bu yoqda ikkita komplekt 1 metrlik. Bu yoqda bitta 80, bitta 1 metrligimiz. Xudo xohlasa ularimiz ham tayyor bo'lib qoldi. Bu yoqda sesmalarimiz tayyorlangan. Bolalar мороженое yeyapti. Kelaverasizlar мороженое ga. Bu yoqda yana 80 talik zakatobkamiz ham boshlandi.